Ishtixon, Metan, Loyish, Qo'shrabot, Kattaqo'rg'onliklar, qayerdasizlar? Bizga siz 10 ming so'mga kiyim kechaklar yanada ko'proq variantlarni olib kelingizlar dedingiz, biz olib keldik. Kelinglar. Yanada arzon va yanada sifatliroq va yanada kattaroq variantlar kelgan. Ikkita 15 ming so'mga ham ko'ylakchalarimiz keldi, 3 yosh, 4 yoshgacha. 10 ming so'mlik variantlari kelgan. Onaxonlarimiz, opalarimiz, singillarimiz katta лосина so'ragandi. Bo'yi uzunidan olib kelingizlar degandi. Eng katta, eng gigant variantlarni olib kelganmiz. Narxlari 10 ming so'm, kelaverasizlar. Ko'proq olib kelingizlar degandingiz, manakay mingta qopiga to'lab olib kelganmiz. Kelaveringizlar. Va short futbolkalar har xil расцветка dagi, har xil fasonlarni so'raganlarga mana juda ham chiroyli bo'lgan 10 ming so'mlik shortiklarimiz keldi. 3 sinf, 4 sinf, 5 sinfgacha ketadigan variantlari. O'g'il bolalarimizga har xil fasonlar bor. Труска so'raganlarga, плавка so'raganlarga maniki ikkita 10 ming so'm. Sifati juda ham zo'r. Пляжовка шортик so'raganlarga maniki 10 ming so'mga пляжовка шортик larimiz kelgan. Har xil расцветка da har xil turlari kelgan. 4 ta 10 ming so'mlik шортик larimiz har doimgidek bor. Kelaverasizlar. Har xil расцветка da har xil fasonlari keldi. Soni cheklangan, tugab ketmasdan yetishib qoling. Va bizga obuna bo'ling, layk va подписка tugmasini bosib qo'yishni unutmang.